Conor McGregor hamda Habib Nurmagomedov bitta mehmonxonada istiqomat qilmoqda. UFC unga yana bitta imkoniyat berishiga qulaydi oshmadi. Puli ko'pdi hozir, balki to'g'ri. To'g'ridan to'g'ri Conor bormaganini olib qo'ygan demagandir u. Pul uchun qaytsa noto'g'ri yo'lida. Endi bu UFC zarur unga qarshi munosib jang qildi. Bildim buni maqsadi uni nokaut qilish edi. Oxiri 3-chi raundga kelganda u nokaut qilolmaydigan darajaga kelib qoldi deb. O'zini raqibiga qaragan ancha bo'yi pastroq edi. Yaxshi bo'ldi, Holland bilan tushmagani, Mahmud yutqizardi degan gap-so'zlarni aytib, 80% muxlislar sotilgan bo'y deb ana qilishdi. Lekin men bu fikrga qo'shilmagan bular. Taklif qilingan mashina, shunaqa pullar. Pulli gaplashadigan bo'ylar, hammasi men xabarim bor, hammasini bilaman. Bu yerda yaxshi har bitta chiqayotgan videosida g'alaba kutinglar deb ishonch bilan gapiryapti. Jang anaqasi bo'yicha qarasak, rekord bo'yicha shu Nursulton Ro'ziboyev andijonlik o'zimizning ukamiz. 3ta jangda yutib, tarixdagi eng uzun chempionlikka himoya qilgan chempionga aylangan. Bilaman, ko'p bo'lar maqsadi bo'ladi. Bol bitta o'zib kelishim kerak faydalanadi yoki globalda qo'llarimiz aytgani chetda ko'p sportchilar qolganlar Qozog'iston, Qirg'iziston men o'zim necha marta topib chiqaman Qozog'izlarga o'zbek promotionlari tashkil topish kerak Nurmagomedovlar sulolasining UFCdagi yorqin vakili bo'la oladimi lekin Habib darajasiga chiqish biroz muammo birdaniga MMA olamiga kirib kelmagan Assalomu alaykum. Yurtimizdagi aralash jang san'atlari muxlislari uchun o'zbek va jahon MMA olamida sodir bo'layotgan so'nggi voqealiklar haqidagi muhokamalarga bag'ishlangan Sport so'zning yangi loyihasiga qo'l urmoqdamiz. Loyihamizning dastlabki soniga UzReport va Futbol TV telekanallarida nafaqat futbol, balki boks va MMA janglarida o'zining ajoyib sharhlari bilan muxlislar e'tiborini qozongan, muxlislar ko'nglidan joy olgan Davron aka Fayziyevni taklif etdik. Bundan tashqari jahon MMA, o'zbek MMA olamida Mangus nomi bilan barchaga mashhur bo'lgan ham jangchi, ham referi Mansur aka To'g'izboyev tashrif buyurgan. Shuningdek, bugungi muhokamalarimizga hamkasbim, jurnalist Ahmad aka Ishmatov birgalikda bugungi muhokamalarimizda ishtirok etadi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, rahmat. Xo'p, ko'rsatuvni qisqa blitz savol bilan boshlasak, biroz noodatiyroq. Xo'p, agar UFC tur simulyatorida kiber MMA jahon chempionatida ishtirok etganingizda qaysi jangchini tanlab shun bilan jahon chempionatida ishtirok etgan bo'lardilar. Qiyin savol. Qiyin savol endi. Qaysi jangchini? U farqi yo'q qaysi davlat? Farqi yo'q. Shu UFC da jang qiladigan vaznichi. Vazni ham farqi yo'q. Umuman sizlar uchun bir favorit bo'lgan faoliyatini yakunlagan bo'lsa ham farqi yo'q hozirda nima deydi sistemada simulyatorda bo'lsa bo'ldi qaysi jangchini aniq qilsam ekan chunki hamma jangchi yuziga chiqqan jangchi hammasi kuchli hammasi judayam opitni hammasi u yoqqa chiqishi u yuziga chiqishi o'zi bo'lmaydi uchun murakkab savol berib qo'ydingiz endi u uchun nima kimni tanlasam ekan endi manga kuchli bo'lmagan ham yaxshi edi chunki ular sandoq kim ekan endi tak mana shu dastim bilan tushgan bo'lardimda yo'q siz u jangchini tanlab jahon chempionatida ishtirok etasiz u jangchini tanlab simulyatorda dastinda dastin Davron aka sizni jangchingiz haligim fikrlardan kelib chiqsa eng kuchlisini tanlab qo'ysa ham o'ynash qiziq bo'lmaydi qiynalib yutib harakat qilish kerak shuning uchun yorqin jangchilardan biri sifatida Xorxe Masvidal tanlagan Davron aka men asosan o'tmishdagi jangchilarimni ko'proq kuzatganman
jumladan xorvatiyalik Mirko Krokop janglari menga juda yoqardi. Shu jangni tanlagan bo'lardim. Bu haykik zarbasi menimcha bilmadim. Hozir kunda kimda bor, kimda yo'q. Bu betakror edi zarbasi. Tushunarli. Xo'p, javoblar uchun rahmat. Yakinlik ko'rsatuvni ikkiga bo'lib olamiz. Dastlab o'zbek aralash jang san'ati xususida gaplashsak, keyin jahon MMA haqida gaplashamiz. Dastlab kelinglar Zaruxni, Zaruh Adashovni o'tgan kungi jangi haqida muhokamalarga start bersak. Zaruh kutilmaganda UFC'da o'z karyerasini boshladi. Biroq sal omadsiz boshladi. Ikkinchi jangida kutgandek g'alaba qozonishini, biroq ochko avvalgisidan farqliroq ochkolar hisobida imkoniyatni boy berdi. Bu tayyorgarlik jihatdan qanaqadir unda kamchilik bo'ldi bu islom yoki taktika noto'g'ri tanladimi? Kecha masofadan turib jang qildi va balki boshqacha jang, boshqacha stilda oktagonga chiqqani ma'qulmidi? Endi Zaruh Adashov o'zini raqibiga qaragan ancha bo'yi pastroq edi. Lekin shu kurash usullarini qo'llamadi. Shu yaqin raqibiga yaqin bo'lgan vaqt o'sha kurash usullarini ana qilish kerak, foydalanish kerak edi. Shunaqa yaxshi shu masalan proxod deydi masalan, mana shu narsalar qilish kerak edi. Faqat shu zalda bitta anaqasi bor edi, shu maqsadini men sezdim, shu o'zishayotganda. O'sha zarbalarni ko'rib ana qildim, buni maqsadi uni nokaut qilish edi. Agressiv jang bilan. Nokaut qilishiga, shu nokaut qilaman deb rosa ana qildi. Nima deydi? Harakat qildi. Harakat qildi, lekin juda yaxshi ishlari, faqat nima deydi? Harakat qildi. Uzishga, yiqitishga, mana shunaqa oldinga borib shu yutish harakat qildi, lekin nima bo'ldi? O'sha anaqa shu raqibi bo'yi uzun, qo'li uzun, ozgina distansiyada ushlab turib, zalni o'tkazib olib, o'zi ishlayapti, ochko bilan endi yutqizdi, endi yutdi. Ne birinchi bo'yga qaraganda bu bo'yda ancha yaxshi urushdi, menimcha keyingi bo'ylarga yana ham ochilib ketadi. Bir vaziyat bo'ldi, shunda davom etmadi. Raqibi nokdaunga ketayotganda davom etmadi. Ha, davom etqizmayapti-da. Davom etganda har kim vaziyat bo'ldi shunda. Vaziyatlar ko'p bo'ldi yana. Lekin ikkinchi raunddan boshladi adashmasam, yaxshi birinchi raundni o'rgandi, lekin 3 raundlikda birinchi raundda ko'p vaqt ketib qoldi deb o'ylayman. Ha, birinchi raund yana bu odamlar o'sha hamma o'zini raqibini tekshiradi ko'plar. Ha, ko'plar sal hujum o'tib ketadi. Endi 3 raundlik jangda menimcha 1 raundni ko'rib chiqish uchun, raqibni ko'rib chiqish uchun ko'p vaqt o'tkazib qo'ydi. Yo'q, yaxshi. O'sha bo'yi tushunganda o'zi biladi, shu o'sha birinchi raund daje 1 minutda raqibni o'rganib chiqsa bo'ladi. To'g'rimi? O'sha birinchi raund 5 minut bo'lgan, 5 minutda o'rganib chiqadi. Ikkinchi raundni o'zi tugatib qo'yishi mumkin-da. Endi hamma aqlda, endi bunga nasib qilmagan ekan yutish, men yutqizdi. Lekin bu bo'yda birinchi bo'yga qaraganda yaxshi o'tdi, lekin birinchi bo'ydagi o'zi men bilan gaplashdim, birinchi bo'ydan oldingi anaqamiz gaplashganimizda shu yugurib yurdim men, karantin hamma joy yopib, zallar yopib, yugurib yurdim men. Ko'chada lapurman, azgina yugurib, kirib qolaman, vesim 72 mi shunaqa degandi menga. O'zi 65 72 anaqa karantinni qamagandan keyin mana shunaqa bo'lib ketdim deb, keyin vis tashlashga ham qiynaldi-da. Lekin anaqa ham bo'lmadi. Nima deydi, bir tayyorgarlik ham ko'rolmadi. Yaxshi bo'lsin, birinchi shunaqa yutqizib qo'ydi. Ikkinchi mana hozir mana bo'yda o'zi ancha o'zgarishi bor. Anchagina o'zgarishi bor. Menimcha keyingi bo'yda xudo xolasa endi yutishga biz nima qilamiz? Endi nima deydi, bir tilakdoshmiz. Xudo xolasa yutsa, biz xursand bo'lamiz. Chunki O'zbekistondan chiqqan, yaqin O'zbekistondan hozir hamma ham chiqa olmayapti-da hozir, chunki qanaqadir yo'llar yo'q bizga hozir. Endi sekin-sekin endi menimcha xudo xolasa endi chiqish boshlanadi bizga ham. Chunki e'tibor boshlandi hozir bizga O'zbekistondan MMA'ga. E'tibor boshlandi. Endi xudo xolasa mana bolalar yoshlar chempion bo'l. Chempionlarimiz ko'p. Shulardan endi chiqadi endi xudo xolasa. Nasib qilsa, davrimiga. Do'stlar, birinchi jangni solishtiradigan bo'lsak, umuman boshqacha darajada o'tgan. Birinchi jangda tayyorgarligi ham nolga teng deydi-da, misol uchun. Qisqa muddatli ogohlantirishdan keyin yetib keldi u. Keyingi o'rniga chiqdi. O'sha aytilgandek juda tez vazn tashlashiga to'g'ri keldi. Vazn tashlash natijasida haligi tabiiy o'sha trening kampga kerakli vaqtda tashlamadi deb qisqa muddatda tashlab kuchini ham yo'qotib qo'ydi, konsentratsiyani ham yo'qotib qo'ydi. Buning ustiga debyut. To'g'ri. Hayajon qo'shildi bunga. Aytish mumkinki, Zaruh Adashovga yarimiz chiqdi deb u jangga. Bu jangga mana
100% diyemiyorum bir 90%li bir uzun derecesini ko'rsatdi. Yomonga yaqinadi, raqibi bo'lsin-da kavuchi yaxshi bir ishtirok etib kelayotgan talantli jangchi, yosh va zarur unga qarshi munosib jang qildi. Endi to'g'ri bo'y 2-chi raundda agar uni zarbasi o'tib sal hali xitoylik cho'kkalab qolganda Dabivaniyaga borganda balki burilish yasash mumkin edi. Boshqacha bo'lardi. Keyin Rostam ham aytilganidek zarur faqat nokautga intildi. U esa ochkoga ishladi. Shunaqa vaziyatlarda sal tajriba u tomonda bo'lib ketdi-da. Bu bilib turuvdi o'sha nokautga intilib. Endi unda ham burilish yasadigan vaziyat bo'ldi. U bordi Dabivaniyaga. Haligi nokdaunga tushirgandan keyin zarur o'zini yo'qotib qo'yganda nokdaun Dabivaniyaga borib sal hakamladi. Asoratni yaxshi tomonga o'zgartirdi, o'z tomonga. Xuddi mana to'satdan deyib ketib qolmadi-da zarbasi. Senga o'sha epizodni hisobga olganda, keyin zarur bo'yi yetmagan holatda ham energiyasini kuchli zarbaga sarflayurdi, sarflayurdi. Oxiri 3-chi raundga kelganda o'sha nokaut qila olmaydigan darajaga kelib qoldi-da. Shu 3-ta faktor meni chunki to'sqinlik qildi, lekin jangchilarning darajasini solishtirganda men kuchsizroq ko'rmadim-da zarur misol uchun yana bir marta urushtirsa boyiga xatolardan xulosa chiqarsa yutadi deb o'ylayman. Shunga UFC unga yana bitta imkoniyat berishiga tilakdoshman. Qabul et. Rahmat aka. Endi Zarif Adashevning 2-chi jangi bo'yicha har xil fikr mulohazalar yangradi ommaviy axborot vositalarida ham, muxlislarda ham. O'sha kurash uslubini grappling yoki shunaqa parterda harakat qilmadi degan gap-so'zlar yangradi. O'zasida zaruxdan tek daunlarni amalga oshirib, parterda harakat qilishni kutish mantiqsizlik o'zi aslida, chunki zaruh stoyka urushadigan, kickboksingda professional yo'nalishda glorylar urushib yurgan bola. Shu nuqtai nazardan u undan tek daunlarni amalga oshirib, shuni kutish aytib o'tganimdek mantiqsizlik bo'lar. Lekin shu jang ko'rsatib berdiki, nufuzli promotionlarda urushadigan jangchiga kurash, grappling, jiu-jitsular kerak ekanligi ko'rinadi-da. Har tomonlama. Qolaversa, uni o'rnida bo'lganimda men urinib ko'rardim. Shu sabmishlarga yoki takedownlarga urinib ko'rardim. Sababi xitoylik jangchi 4 marta mag'lubiyatga uchrabdi-da, hammasi sabmishning evaziga. Endi nokaut qilish qiyin. Ehtimol shu zarur harakat qilib ko'rganda balki amalga oshirgan bo'larmidi, shunday holat yuzaga kelgan bo'larmidi deb degan fikrdaman. Lekin bir urinib ko'rdi ham, lekin amalga oshira olmadi. Amalga oshira olmadi. Shuning uchun o'sha zarbalarni yo'llashga harakat qildi, o'xshamadi. Endi bu UFC. UFC'da oddiy jangchi bo'lmaydi. Har qanday jang kuchli bo'ladi, har qanday jang shiddatli bo'ladi. UFC'da urushayotganini o'zi ham katta natija, lekin mag'lubiyatga uchrayverish ham to'g'ri emas. O'ylaymanki, keyingi janglarga yaxshi tayyorgarlik ko'rib, agar imkon berilsa, navbatdagi jangda albatta g'alaba qozonishga tilakdoshmiz. Shunday, endi navbatdagi jangchimiz 24 yanvar tongida jang qiladi, Mahmud Murodov. Mahmud Murodov dastlabki janglarini muvaffaqiyatli o'tkazdi. 2 ta g'alaba borindi. Yakshanba tongida oktagonga chiqadi. Qanaqa nima desa bo'ladi? Nima deydi? O'yindan anaqadan jangdan avvalgi fikrlaringiz. Davron aka. Okay, Ahmad akadan boshlaymiz. Professional fikrni olaylik. Nima, Murodov nima deyolaman? Ishonch yo'qmi pakamiz? Nislarda, nislar kuzatasizlar ko'proq. Mani kuzatuvim bo'yicha mana bugun video chiqardiki, mana kechki payt vazn o'lchash, lekin deyarli vaznga tushib bo'ldi. Qiynalmayapti degani bu. Bu yaxshi narsa. O'zi ko'p narsa UFC'da o'sha vazn o'lchashda ham hal bo'lib ketadi-ku. U vaznga deyarli tushgan, adashmasam bir yarim kilogram tashlash kerak kechgacha. Bu muammo emas. Kayfiyati yaxshi, har bitta chiqayotgan videosida g'alaba kutinglar deb ishonch bilan gapiryapti. Unaqa ishonch bilan oktagonga chiqsa, menimcha natija yaxshi bo'ladi. Endi uni ham qisqa chaqiruv bilan chaqirib olishdi.
Lekin plus tomoni shundaki, Mahmud shunda ham yaxshi formada doimiy tayyorgarlik jarayonida o'tib turgan edi Chexiyada. Keyin Mahmudni oldingi raqiblardan biri haligi De Chirico g'alabasini aytmoqchi edim. O'shanda Mahmudni ham bir necha bor muvozanatdan sal qoldi chiqarib qo'yishiga. Mana keyingi jangni ko'rsatib turibdiki, ostidan nokautchi bo'lgan ekan u va o'tgan turnirning eng chiroyli nokautini qayd etdi. Hamma joyda aylandi u nokaut. Mana bu narsa Mahmudni shu obro'siga plus qo'shadi yana bitta. Qizig'i Chirikoni nokauti avvalgi yili eng chiroyli nokaut sohibini aynan chiroyli tarzda nokautga uchratgani ham qiziqarli holat. Murodovning o'rta vazndagi toifasidagi keyingi faoliyat, kelajakdagi faoliyat haqida. Endi hozir o'sha Andrew Sanchez bilan jangi haqida biroz fikr bildirdim. Qulay raqib bir hisobda. Andrew Sanchez o'zi kurashdan chiqqan ekan, lekin janglarini kuzatganda ko'pam kurash uslublaridan foydalanmas ekan. Ajoyib zarbaga ega ekan. So'nggi jangida o'sha braziliyalik yosh hozir yodimdan ko'taribdi, shuni nokautga uchratibdi o'sha ajoyib zarbasi bilan. Lekin Mahmudning imkoniyati yuqoriroq, chunki Mahmud unga nisbatan tezroq, tezkorroq harakat qiladi. Qolaversa his qilishi, zarbalarni his qilishi, masofa saqlab oktagon bo'ylab harakatlari juda yaxshi rivojlangan. Shu nuqtai nazardan Mahmudda imkoniyat yuqoriroq. Aslida Kevin Holland bilan jangi bekor bo'lgani yaxshi bo'lmadi, chunki Kevin Hollandni agar Mahmud yutib olganda deyarli to'p darajaga yaqinlashib qolardi o'rta vazn toifasida. Kevin Holland hozir janglarini ko'ryapsiz, Jakarini qanday mag'lubiyatga uchratdi. Pik holatda hozir, lekin hamma yaxshi bo'ldi, Holland bilan tushmagani, Mahmud yutqizardi degan gap-so'zlarni aytdim, lekin men bu fikrga qo'shilmagan bo'lardim. Chunki Kevin Hollandni yuta oladigan salohiyatga ega Mahmud. Ega-yu, hozir vaqti emasmi degan ma'noda aytilyapti. Mana o'shunday. Holandni yutishga salohiyati bor, lekin UFC'da sal bo'lsa ham haligi o'zini yaxshi his qilgandan keyin chiqsa yaxshi emasmi? Bu fikriniz ham to'g'ri, lekin chunki hozir birdaniga Hollandga qo'yib buni qattiq mag'lubiyatga uchrab qo'ysa ham keyin o'zini tiklashiga juda ko'p vaqt ketadi. UFC'ga chiqib olgani o'zi katta narsa. Bu yerda ikkita g'alabali seriyasi bor. Yana sal reytingini ko'tarib olish kerak baribir. Yaxshiligi bu, yaxshilik tomoni ham bor buni. Albatta, salbiy ijobiy jihati ham bo'ladi. Endi meni shaxsiy fikrimda. Endi o'rta vazn toifasida Shomurodov hammamiz yo'lchisi ko'rishib qolamiz, lekin ya endi ozgina ertada Kevin Hollandni mahoratiga juda yuqori baho berib yuboryapsiz-da. Kevin Holland o'ylaymanki, Mahmuddan u qadar yuqori darajada emas hozir. Nima desa, kuchi. Endi Jakari so'zi sobiq anaqa. Endi Jakari so'zi ham yoshi o'tdi-da endi. Qaysi faxrlar qatorga qo'shilib boryapti-da mana. Rezingda Proxaska chiqdi-ku, Vulkan Ozdemirni yutdi, birdaniga ko'tarilishga erishdi. To'g'ri, sizning fikringiz ham to'g'ri-ku. Albatta, meni fikrimga ko'ra sizning fikringiz to'g'ri, lekin demoqchi bo'lganim, tezroq UFC o'zingiz ta'kidlab o'tgansiz-ku, UFC nima uchun professional boksni ortda qoldiryapti? Chunki Dana White kuchlilarni bir-biriga qo'ygani uchun, o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz-ku, biz ham shunda shu fikrga keldik. Shuning uchun uzoq muddatli chempionlar kamdi. Masalan, og'ir toifada Miochich 3ta jangda yutib, tarixdagi eng uzun haligi himoya qilgan chempionga aylangan. 3ta yili. Boksda 15 ta ana himoyalar bor-da, o'sha ma'noda. Keyingi jangni jangini ko'raylik, undan keyin bir aniq bir fikr bildirsak bo'ladi. Umuman olganda Mansur aka, shu o'zbek jangchilarining ichida, masalan, top promotionlarda, masalan, Bellator yoki One Championship yoki UFC da debyut qilib, nima desa bo'ladi, muvaffaqiyatli yurish qila oladigan, o'zini ko'rsata oladigan qaysi jangchilarimiz bor hozirda? Yoki kutilmoqda. Biz ham hozir yoshlardan endi rekord bo'yicha qarasak, rekord bo'yicha o'sha rekord bo'yicha jang anaqasi bo'yicha qarasak, rekord bo'yicha
Şu Nursultan Ro'ziboyev Andijonlik o'zimiz ukamiz. Yana kim bu? Qarimchi bitta shuni ko'raman hozircha chunki unaqa baland rekord yo'q. Ko'p ko'p jangchi bilan jang qilgan. Balkim shu Ro'ziboyev qotib ketar shunaqa yuvisiga. Boshqa boshqa men anaqani ko'rmayapman to'g'risida. Shu men shu Ro'ziboyev bari. Hozir mana endi yaqinda MMA assotsiatsiyasi tashkil etildi. Turnirlar soni ortdi, oldin deyarli bo'lmasdi. Yurtimizda turnirlar hozir ko'paydi va rivojlanish jarayoni hozir poydevor qo'yilyapti-da. Birdaniga hozir hamma UFC'ga chiqib ketadi degan emas. Misol uchun hozir mana UFC olamini ham qaraydigan bo'lsak, deyarli har bitta vazn toifasida o'sha Rossiyalik, Dog'istonlik, Chechenistonlik yulduzlar paydo bo'lgan. O'z vaqtida o'sha MMA'ga katta e'tibor berilgan, yillar o'tib bu o'zidan o'zi emas. Misol uchun o'sha Habib Nurmagomedovlar ham Bayboy Sambo'lada qatnashganda, birdaniga MMA olamiga kirib kelmagan. Shuning uchun hozirgi mana qilinayotgan ishlar sal vaqt kerak. Misol uchun hozir top darajada o'zini his qilayotgan Nursulton Ro'ziboyevga 2-3 yildan keyin o'sha darajadagi raqobatchilar chiqishi mumkin. Hozirgi turnirlar evaziga. Turnirlar qancha ko'p bo'lgani, yaxshi o'zimizda bo'lgani, yaxshi bizning ko'p jangchi yigitlarimiz Rossiya, Qozog'iston, qo'shni davlatlarda jang qilib yurishadi. U yerda endi tayyorgarlikka sharoiti bormi? Keyin jang davomida qancha yillik hakamlar tomonidan yoki tashkilotchilar tomonidan qancha e'tibor qaratiladi? Bular hammasi bahsli masala bo'ladi. Hozir o'zimizda o'zimizda bo'lgandan keyin yaxshi sharoitda yaxshi jangchilar yetishib chiqadi, faqat sal kutish kerak. Yaqin vaqt ichida bo'lishi kerak. Ahmad aka, menimcha ko'proq nomzodlar borga o'xshayapti. Endi hozir Daron aka aytdi-ku, ko'proq turnirlar bo'lishi kerak deb. Aynan shu fikrga qo'shilgan bo'lardim. Qaysi ma'noda? O'zbek promotionlari tashkil topish kerak. O'zimiz milliy promotionlar tashkil. Qaygacha ham gaplashib o'tdik. Promotorlik kompaniyalari, promotorlar, kuchli promotorlar, menejerlar paydo bo'lishi kerak. O'zimizni promotion to'g'ri bizda birinchi qadam tashlandi, ya'ni assotsiatsiya tashkil qilindi. Barcha jangchilarni jipslashtirib, bitta tashkilotga bo'ysunuvchi qilib, hammasini saralab olib, bir ma'lum turnirlar tashkil qilib, birinchi qadam tashlandi. Lekin uni yanada ommaviyligini oshirish, rivojlantirish uchun bitta assotsiatsiya kamlik qilsa kerak. Shuning uchun promotionlar tashkil topsa milliy promotion juda ko'p mana. Wave Global, Butter Bash, yana Qozog'iston Alash Pride, Jekma-Jek, yana shunaqa promotionlar ko'p. Shu nuqtai nazardan o'zbek milliy promotionlar ham tashkil topsa, turnirlar davomiy bo'ladi. Ya'ni bir yilda bir yo, 3 oyda bir emas. Endi shunaqa turnirlar ko'payadi-da, yaxshi saralar chiqib, o'sha jahon nufuzli promotionlarda o'zini ko'rsata oladi. Endi siz savolingizga qaytadigan bo'lsak, men Nursulton Ro'ziboyev dedim, Mansur aka, qo'shilaman fikrga, faqat o'rta vazn toifasida emas, balki yarim o'rta vazn toifasida jang qilsa, Nursulton o'ylaymanki yo'qolib qolmaydi bu divizionda. Yana meni kuzatuvlarim ostida yana bir bola hozir juda ajoyib janglar o'tkazyapti. O'zi jangovar sambodan jahon chempioni ham bo'lgan. Yaqinda o'sha Rossiyada ham MMA yo'nalishida adashmasam Fight Night'da urushdimi. Bahodir Boqiyev, Mansur aka, Bahodir Boqiyev o'sha super yengil vazn toifasida harakat qilyapti. Ajoyib jangchi. O'ylaymanki, o'sha UFC'da ham o'sha vazn toifasida jang qilsa yaxshi natijalar qayd eta oladi. Umuman olganda o'sib kelayotgan yoshlarimiz ko'p. Nasib qilsa yaqin yillar orasida ko'plari yaxshi natijalar qayd etadi nufuzli promotionlar. Milliy promotion haqida gapirib qoldingiz. Mansur aka, hozir qanaqa ishlar olib borilyapti? Shu sohani o'z ichida siz yangi avlodni tarbiyalab boryapsiz. Milliy promotion o'zi hozir aynan shu 1-2 yil ichida bizga kerakmi yoki qaysidir bosqichlardan o'tgandan keyinmi? Ungacha nima deydi? Bular aytayotgandek 3 yilda 3 oyda bir har xil turnirlar tashkil qilinyapti-ku. Biz 2 yil oldin GFC 20 o'tkazilganda biz o'ylagandik, bu narsa 2 oyda bir, 3 oyda bir rasm esangida bo'ldi.
bizga kelib turadi deb o'ylagan, lekin GFC 20 dan keyin hozir yaqinda 30 ham o'tdi, hali bizga kelgani yo'q. Endi hozir bizda paka anaqa qilib tursa, masalan, hozir hammada o'zini Toshkentda, boshqa joyda, hamma joyda klub ochish kerak-da. O'sha klubga o'sha sportchilarni yig'ib tayyorlash kerak-da. O'zi oldin biz klublar bilan klublarni musobaqalarga qo'yishimiz kerak. O'shani bolalar o'sadi keyin. Hozir musobaqaga tushsa, hozir masalan Andijondan O'zbekiston chempionati bo'lsa, o'z qadimidan bitta odam tushadi. Samarqanddan bitta odam tushadi. Va hokazo. Hamma viloyatdan bitta tushadi. Qolgan sportchilar qolib ketadi. O'sha uchun klublar, klublarni rivojlantirish kerak-da, oldin klublarni rivojlantirib, o'sha klublar bilan musobaqa o'tkazish kerak. Promotiondan avval klublar rivojlantirish kerak-da, yaxshi sportchilarni chiqarib olish kerak. Chunki bu masalan mesela siz yutsangiz, men yutsangiz bo'ldi. Bu yoqni men yutaman. Bu yoq siz yutadi. Tushundingizmi? O'zingiz bizga hozir masalan siz bitta kameradan kelasiz-da, bular bilan. Siz meni yutasiz, lekin men bu sizga yutqizgan ham bo'ladi-mi? Lekin meni yutadi. Men sizni yutib qo'yishim mumkin, tushundingizmi? O'zi stoytalar bor, hammaning har xil anaqasi bor, taktikalari bor. O'zicha hamma klubni rivojlantirish kerak-da, masalan, Andijonda bitta klub bo'lishi kerak. Namangan, Farg'ona, Samarqand, Jizzax, Toshkent. Endi Toshkentni ko'paytiracha, chunki Toshkentda sportchilar ko'p. 5-6 klub qilish kerak-da, mana shu musobaqalar o'tkazish kerak. Klublar bilan bolalarni o'stirish kerak-da, keyin o'sha milliy promotion hammasini ochib, keyin mana o'zi bu ham mana shu siz hali aytganingizdek anaqa. Bizada hali bolalarimiz hali anaqa, ozgina. Chunki ko'p bolalarimiz aytgani chetda ko'p sportchilar. Qolganlar mana Qozog'iston, Qirg'iziston, men o'zim necha marta topib chiqaman Qozoq qizlarga. Dalish yo boshqa anaqalarni ko'rishmaganda. Uchun yaxshilab o'stirib olgandan keyin bolalar sekin-sekin o'sha saralab ana keyin ya'ni promotion tashkil qilinsa, baribir o'sha o'zbek promotion tashkil qilinsa, chetdagi o'sha nufuzli promotionlarni ham nazarida bo'ladi-ku demoqchiman-da. Yo'q, nazarida bo'ladi, o'sha uchun oldin yo'q joyda anaqa qilmaga qilish kerak emas-da, o'sha klublardan saralash kerak-da bolalarni, hamma klublardan. Yaxshi-yaxshi bolalar saralab, ana o'shandan keyin bolalarni berish kerak-da, o'sha promotiondan keyin o'sha kontrakt qilish kerak, o'sha menejerlar bilan aloqa qilib, ana o'shandan keyin yaxshi bolalar bo'ladi-da. Chunki borgandan keyin maqsad bor o'sha bilaman ko'p bolalarning maqsadi boradi, bitta o'sib kelishim kerak Fightnet yoki Globalda. Emadin Globalda yoki nimada o'sib kelishim kerak yoki Qirg'izistonda o'sib kelishim kerak, Qozog'istonda o'sib kelishim kerak. Unaqa maqsad bo'lishi kerak emas. Bo'lib yutib kelishim kerak-da, shu bayonni ko'tarib kelishim kerak bo'lib. Boshqa maqsadda bo'lishi kerak-da. O'sha uchun yaxshi bolalarni tayyorlash kerak-da, o'sha maqsad bilan yuborish kerak ularni. O'shanaqa bolalarga psixologik anaqani berish kerak. Mariyada bir tavsiyani berish kerak-da. Rahmat fikrlar uchun. Endi ko'rsatuvimizda ikkinchi qismiga o'tamiz. Jahon MMA olamiga bag'ishlangan. Dastlab kelinglar Habibni UFC'ga qaytishi borasida fikr yuritsak. Dana White harakat qilyapti. Muzokaralarni to'xtatgani yo'q uni qaytish uchun. Kecha Conor McGregor intervyusida ham aytib o'tdi, urush hali tugamadi. Biz hali nima desa bo'ladi, yana bir bor jang qilamiz deb ishonmoqda va Habibni qaytishini intiqlik bilan kutmoqda. Habib bo'lsa teskari qaytishni xohlamayapti. McGregordan farqliroq Conor nima Habib Nurmagomedov nima desa bo'ladi. Ko'proq intrigani xohlamaydi, shunchaki nima deydi, kimdir yalintirib, kimdir boshqa o'yin qilgani yo'q. U qaytras o'zini javobini aytdi, qaytmayman. Lekin sizlarning fikringlar bo'yicha Habib UFC'ga umuman olganda oktagonga qaytish kerakmi? 29 ta g'alabali seriyasi bor, shuni yaxlitlab qo'yish kerakmi? Atxamak, hamatiga o'zingiz. Menga bo'lsa qaytganim ma'qul. Uni eshitib, Habib Nurmagomedov bilan Charles Oliveira jangini ko'rishni juda ham xohlardim. GSP bilan jangini ko'rishni xohlardim. McGregor bilan qiziqmas edi men uchun. Shaxsan menga bo'lsa qaytganim ma'qul edi. Nimaga? Menda shuni teskari fikr. GSP bilan ko'rish xohlamasdim. U 40 ga kirdi GSP misol uchun. Vaznini ham yengil toifaga moslashtira olmaydi hozir. Habib ko'tarishi mumkin.
Habib ko'p marta aytganki, men uchun bu ideal vazn. Masalan, uchun Conor chiqdi, tushdi, boshqasi chiqdi, tushdi. Bu chiqish xolamaydi. Ya'ni men uchun shu toifa kerak. Keyinchalik shu toifada qatnashaman. Qaytgan taqdirimda ham hatto keyinchalik savol berishdi. Qaytib turib, teparo toifaga chiqib, shu GSP bilan bo'ladimi, boshqasi bilan jang qilish niyat bormi? Yoki ikkitali chempion bo'lishdi, nima yengil toifa mosti paydo bo'lyapti. Shunga GSP'ni eng gullagan payti bo'lganda men shu jangni kutgan bo'lardim. Lekin hozir sen bir mayli 40 yoshdaligi, mayli vazni kattaligi, lekin qancha muddat jang qiladi? Men uni adashmasam Michael Bisping bilan urushdi oxirgi jang. Men GSP bilan Habibni biror bir titul uchun jangini ko'rmayapman. Shunchaki hali show tarzidagi bir ular taqdirdagi harakatlari qanday qaytarsa ular GSP qanday qarshilik ko'rsatadi. Shu narsani ko'rish menga qiziq. Hozirgi kunda Habib yutadi GSP'ni. Fikrimchada men uchun intriga yo'q bu jangda. Xuddi shunaqa Oliveira'ga qarshi Oliveira'ni bugungi kunda bitta Tony Ferguson hali ancha charchab qolgan Tony Ferguson'ni yutgani bilan Oliveira'ni hozir birdaniga Habibga munosib raqib demagan bo'lardim. Mani fikrimcha qaytsa ham faqat Conor bilan revansh uchun qaytadi u. O'ttizta qilib qo'yish uchun qaytadi u. Shu narsa va shu jang uchun unga beriladigan gonorar motivatsiya bo'lishi mumkin. Menimcha Oliveira'ga qarshi qaytadigan bo'lsa hamma yana tushunadiki, favorit bor, Habib yutadi. Hiç kanakangi bir intriga ko'rmaydi ko'pchilik. Conor bilan revansh desa bu juda katta bir mablag', katta biznes. Tushundim, sizni fikringizni tushundim. Men meni qiziqtiradigan narsa uni yulduzlik darajasi yoki salohiyat emas. Meni qiziqtiradigan narsa uni parterda qanday harakat qilishi, qanday men uchun endi qiziq kuzatadigan narsam Oliveira'ni, o'sha jiu-jitsusi, o'sha submissionlari, Habibni shunday harakatlari qanday qaysi bir xil uslubda. Meni qiziqtiradigan narsa shu, u show odamlar muxlislarni qiziqishi emas, shaxsan meni o'zim qiziqishim shunday. Uslublar to'qnashuvi. Uslublar to'qnashuvi emas, ikkita kurashchida jangi bo'ladi. Uslublar to'qnashuvi Conor bilan bo'ladi. Ya, uslublar to'qnashuvi, ha. To'g'ri. Menga demoqchi bo'lganim bir xil uslublar to'qnashuvi, kim bir xil kuchliroq. Shu qiziq. Kim eng zo'r kurashchi? Yaxshi, boshqa sport turiga o'tib, nima qilgan ham ma'qul. Bu ma'noni to'g'ri, men zo'r. Ya, shu meni fikrim shu, qanday bo'lar ekan. Degan maqsadda. Hozir aka. Endi menga qolsa aytish kerak. Endi bu Habib o'zi nima deydi? Bir so'zli odamda o'zi. Bitta so'zli dangal gapiradigan odamda. Shu chiqdim dedim, bu menimcha yana chiqib kirsa o'sha menimcha anaqa bo'ladi. Chiqmagani, qaytmagani yaxshi menimcha. Bosh bu hozir 0 parajlar bilan chiqib ketyapti. Mamadan bersin, ma'nosi. Menimcha qaytmagani yaxshi. Chunki bitta so'zli bo'ladi-ku. Musulmon baribir ja berilgan o'sha onamga va'da berganman deb onasiga va'da bergan yana shu bilan xullas qaro pul uchun qaytsa noto'g'ri yo'lida o'sha uchun qaytmagani yaxshi man fikrimish bitta imkon bor onasini o'zi mayli yana bitta o'tsa bo'ldi qolsam o'zi uni o'ziga qovalaydi keyin bizda endi haligi ommaviy qaytgani ma'qulda biza ko'rib tomosha qilishimiz uchun qaytishini istamizu lekin rostdan ham haligi xarakterdan kelib chiqib biz Makgregor 2 marta kamida ketib qaytdi ko'pchilik ketadi qaytadi Sentyer ham ketgan bir paytda qaytdi Habib qaytishi rostdan ham qiyinroq qaytganda ham hozir g'alaba qozonish kerakda agar bu ham bitta nima deydi sinov tavakkal bo'ladida qaytishi ham agar yaxshi ketdi g'alaba bilan ketdi endi hozir qaytganda ham 1-2 yil pauza bilan keyin qaytadida hozir oradagi tanaffus sarariga ham ishlashi mumkin shuning uchun baribir bu ham qaytishi ham o'zi uchun ham katta tavakkal bo'ladi deb o'ylayman o'zi yaqinda jang o'tkazdi misol uchun yarim yilcha unda tiklanib nima qadar qiyin davr bo'ldi-yu o'zi shu qiyin davrni yutganiga qoyil qolish kerak edi.
ham ruhiy tomondan ham u yoqda muammo bo'lgan ekan keyinchalik matbuot anjumanida. Ana shu muammolarni ham ruhiy ham jismoniy muammolarni yengib o'tish uchun ham bir yarim yilcha vaqt ketadi. Qaytsa ham bir shu sentyabrlarda Avgustda qaytishni kutishadi. Bu yil demoqchisizda? Muddat emas. Jangchi uchun. Bu bo'lim doim formada yuradi. Bu qo'lda qancha Nurmagomed fulam bor. Bilan shug'ullan. Bir orada Mayweather'ga nima turiladi dedi. Balki bunaqa variantlar bor. Shunarli shu o'rinda qiziq ma'lumot, hozirda Abu Dabida Conor McGregor hamda Habib Nurmagomedov bitta mehmonxonada istiqomat qilmoqda. Sababi Habib hozirda 2 kun avval jang qildi, uni jiyani Umar Nurmagomedov UFC Fight Night'da jang qildi. Jangini ko'rishimiz mumkin. Habib Nurmagomedovdan deyarli farq qilmaydi usuli. Umuman Nurmagomedovlar shunaqa jang qiladi deb gapirsak, xo'p, Umar Nurmagomedovlar sulolasining UFC'dagi yorqin vakili bo'la oladimi? Davron aka ta'rifla o'tgandek, kechagi jangda uni raqibi uxlab qoldi. U nima desa bo'ladi? Faqat parterda kurash olib bordi. Bo'g'ish uslubida xuddi Habibni UFC'dagi debyuti kabi u ham jangni, umuman UFC'dagi karyerasini bo'g'ish uslubi bilan boshladi. Maktab bittada ular. Yo, lekin Umar uslubi unaqa emas. U bo'g'ib o'sha bekorga jang tugashi bilan intervyuda xuddi shu kuni Habib bo'g'ib yutdi degani, u bo'g'ib yutishga intildi, lekin Umarni oldingi janglarini ko'rgan bo'lsangiz, stoykada jang qiladi. Hatto Habib o'zi ham intervyusida aytdiki, ko'pchilik o'xshatdi-da, o'sha undan kuchli bo'ladimi Umardan deb aytsa, Habib aytdi, u umuman boshqacha uslub. Bizani tayyorgarligimiz, trenirovkamiz, haligi ishga yondashuvimiz bir xil, lekin oktagonda Umar umuman boshqacha. Masalan, unda oyoq bor, tep high kicklari bor, menda yo'q high kicklar deb aytib o'tdi. Shuning uchun sal farqi, lekin bo'g'ib yutishi holati shu. Kuchli jihati ham shuda. Kuchli jihati ham shu, baribir o'sha Abdulmanap Nurmagomedovni maktabini o'tagan-da u yer. Kuchli jihati shu. Endi men achinganim shu qozog'istonlik jangchi bo'ldi Sergey Marozov zo'r yaxshi jangchi edi. Stoykada ajoyib janglar o'tkazardi. Negadir shu birinchi raqibi kuchli tanlanibdi-da u. O'ylaymanki Marozov ham keyingi janglarida yaxshi natijalar qayd eta oladi. Avvalgi savol yana bir qaytaraman. Nurmagomedovlar sulolasini UFC'dagi yorqin vakili bo'la oladimi Umar? Endi uni to'g'risini aytsam, Habibga o'xshabdi. Tushundim sizni. Lekin men to'g'risini aytsam, buni vaqt ko'rsatadi. Chunki ertaga nima bo'lishini bilmaymiz. Balkim qanaqadir jarohat olib qolishi mumkin yoki qanaqadir bir qanaqadir kuchliroq tushib qolishi mumkin. Hali yoshda bu. Chunki Habib juda ham ko'p bayvon sambodan boshqa sportlarda urushib anaq qilgan. Modeli o'tib almashgan, o'tib olgan. Bu yoqda ham o'sha birinchi bo'ylarni ko'rgan bo'lsangiz, Habib UFC'dagi qiynalib, osan qiynalib o'tgan. Keyingilarni Habibga hamma kuchliroq raqiblar tushgan ekan. Agar bunga shunaqa kuchliroq raqiblar tushsa, bu unaqa bo'la olmaydi lekin. Habibda bo'la olmaydi. Mana fikrim mana shu. Juda unga anaqa qiyin unga. To'g'ri, o'zi UFC tarixida unaqa jangchilar kam bo'lgan-ku, mag'lubiyatsiz chiqib ketgan, unaqa seriyali hamma to'plarni yutib chiqqan. Unaqa jangchini chiqish qiyin, lekin bitta oiladan chiqishi bo'ladi jangchilar. Kam holat. Ehtimolligi kam. Agar UFCda normal darajada urushib yuradigan jangchi nazarda tutilsa, ha, u munosib davom. O'rta miyonadan yuqoriroq. Habib darajasiga chiqa oladimi degan savol, bu qiyin savol va qiyin masala. Hali erta bu haqida gapirib chiqqan. Sizning fikringiz bu haqida hozir. Avvalgilarga qo'shilaman. Habib darajasiga chiqish men bilmadim, ehtimol chiqar, lekin juda qiyin masala. Lekin o'ylaymanki, Umar o'zini divizionida yo'qolib qolmaydi. O'sha to'plarga jiddiy qarshilik ko'rsata oladi.
Nogenda yomon jangchi emas. Yaxshi. Lekin Xarid darajasiga chiqish biroz muammo. Abdulmanov opam rahmatli aytganki, Islom Maxachev Habibni yaxshilangan versiyasi degan taxminni bildirgandi, lekin hatto u ham masalan yutqizdi-da. Qiynalayapti u yengil toifada top darajaga chiqishga chiqishi mumkin. Shunga qarab ketyapti, lekin baribir bunaqangi mag'lubiyatsiz seriyalar bilan. Tushunarli, endi qozog'istonlik jangchi Jalgas Jumaqulov endinga bu ham UFC'de oktagonga chiqadi. U yana bir qiziq jihati, u hozirda UFC'de O'zbekiston milliy brendi ostida jang qilyapti. O'tgan yil iyulda jang qilganda ko'rdik, yaxshi harakat qildi. Biroq hamma kutganda g'alaba qozonishini ko'rsatuvdan avval ham birga ko'rdik yana bir bor. Lekin hakamlar g'alabani Payvaga berib yubordi. Jangni ko'rdingiz, qanday hozir fikrdasiz shu Jalgasni endinga bo'lib o'tadigan jangga oldidan qanaqa uning imkoniyatlari, potensiali yetadimi? Endi men bo'yi 2-3 marta ko'rganman. Men endi shu yutqizgan bo'yini gapirmoqchi bo'lsam, men o'zim chista anaqa lifer sifatida anaqasam men bu ikkalasiga necha bo'yi ko'rdim? Ikkalasiga o'sha yutqizganim men necha bo'yi ko'rdim? Çünkü boyu bir madde emez, iki madde, üç madde, iki üç madde koydum ben, yakışı. Boyu hem yakışı zarbeler işleyen, bu kanakadı kılıç usulleri bilen, anakıgen, aç kolanı yıkkıyım. Admin odayla koy boyu. Neyse, ben neçeye boyu koydum, yeke ki, benim keyini boyu yok, doğalı zaman hiç yutadı bu. Çünkü bu cüda, siz yutken de yakışı yakışı cançılar yutken. Ama da ki yutken, ya ana. Fight Night Global'dan yutken. Ne var dediğinizde yutken, yaş yaş şampiyon, o şey araka zarlıklı yutken bu olanı yem. Tyson ne? Onu yem yutken, yaşı oluşuyor. Neki ben bunda neki o şey yutkızken boyu da ben neçi yanı koydum. Ben ki yok ya bu, yeni boyu götürüyen boyu da, neki ben araka. Şöyütseli. Bunu yutkışıya ben sen araka tuturum ben neki, şu an tuturum ben. İmkaniyeti yukarı. İmkaniyeti yukarı var neki. Uzun, Jalgas o şey birinci cengi de ayeti bakıyor ya, duran birim ben. Yaman hareket bulmadı, aksince o faolroq bo'ldi, aniq zarbalar ko'proq bo'ldi, lekin men tushunmadim, nimaga braziliyalikka g'alabani tortib qilib yubordi. O'zi bir so'z bilan aytganda, Jalgas ajoyib jangchi, zo'r jangchi. U o'sha Rossiyaning kuchli promotion Fight Night Global chempioni bo'lgan, o'sha aytib o'tdi, Tyson Nemni yutgan, Ali Bagauddinovni yutgan, Tagir Ulanbekovni yutgan. Xullas, zo'r jangchi, ajoyib jangchi. O'ylaymanki, navbatdagi jangda u g'alaba qozonadi. Sekin asta main kartga yaqinlashamiz. McGregor va Poirier o'rtasidagi jangi undan oldin. Undercard. Muxlislar kutayotgan jang bor. Yo'lvar chempioni Chandler Hooker. Chandler Hooker yaxshi jang bo'ladi. Hooker Dustin Poirierga oldingi jangda yutqazgan bo'lsa ham, lekin ularning o'rtasidagi jang 2020-yildagi eng zo'r janglar, eng zo'r 3 ta jangidan biri bo'ldi. Lekin Hooker ochiq jangchi. O'zi ham uradi, raqibga ham ishlashga beradi. Har doim yorqin jang ko'rsatadi. Shuning uchun ko'p narsa kutyapman bu jangdan. Michael Chandler'a keladigan bo'lsak, u Bellator chempioni, bir so'z bilan aytganda, Bellatorda shu toifada yetakchi edi. Bellatorning Habibi desa ham bo'ladi. Barcha to'plarni mag'lubiyatini. Endi mana ko'ramiz, qani UFC bilan Bellator darajasi. Lekin eng qizig'i, Bellator eng zo'ri bilan UFCdagi bir 5-6-sisi tushyapti-da. Agar shunisi ham Dan Hooker ham Chandler'ni yutib qo'yadigan bo'lsa, juda katta farq borligi ko'rinib qoladi. Lekin sal baribir Chandler hadigi IQ deymiz-ku, aqlli jang olib borish bo'yicha ustun bo'lsa kerak Hookerdan. Baribir Hooker ochiq qaligi ko'proq ko'cha jangiga o'xshash narsa ko'rsatadi, odatda. Lekin noqulay, noqulay jangchi qanday bo'ladi? Chaqirmasa yong'oq deydimi? Shunday jangchida har qanday raqibga jiddiy qarshilik ko'rsata oladi. Chandler aytib o'tgandek Bellatorni chempioni bo'lgan, o'sha bitta Patricio Freireaga yutqizdimi? Lekin barcha top jangchilarni mag'lub eta oldi-da. Yaxshi jangchi. Chandler ham, lekin Hooker qandaydir noqulay raqib, meni fikrim bo'yicha 55 ga 45 Hooker foydasiga.
asosiy. Baribir UFC'ning darajasi yuqoriroq Bellatordan. Baribir darajasi yuqori. Ko'ramiz, natija nima bo'ladi. Hal ko'rsatadi. McGregor McGregor Poirier jangiga o'tamiz. Vaqtimiz chegaralangan, shuning uchun. Xo'p, bu safargi jang oldidan unchalik trash talklar anaqa bo'lmadi, nima desa bo'ladi. Shovshuvli bo'lmadi. Shovshuvli. Keyin o'tgan 2014-yilgi face to face marosimni oladigan bo'lsak, jang shu yerda boshlanib ketgandi. Arang Dana White ajrab qolgandi. Faqat Habib qiziqtiradi. Hozirda. Xo'p. Kecha ham press konferensiyada ham juda bosiqlik bilan javob berishdi, bir-biriga samimiy, bir-biriga yordam berar ekan. Nimasi haqida aytdi-ku, xayriya jamg'armasiga ko'mir pul o'tkazib bering. Shu narsalar gap ketdi va kecha ko'rmadik qandaydir jangdan oldingi bir shiddatli bahsni. Xo'p, xuddi hammasi oldindan kelishib qo'ygandek emasmi? Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Rostdan ham yakshanba kuni main card rostdan ham main card bo'ladimi? Main event. Mansur aka. Endi yakshanba kuni bo'yi ko'rsak, endi bu nima deymiz deb yozib, bunga yozib. Siz aytganday ikkalasi ham oxirgi bosuvda juda anaqa qilishdi. Yetib keldi oxiriga yetib. Уже мен ам хараан я мында қолып қалды бұл бұл бұланы бойы фақат шоу болады да мынақа мынақа жаншаны бой шоу билан болыш керек еді мына бұл шу иткенізде худ яқын де гаплашып білмеймін окей бол окей окей бол нимадыда гаплашты аңынша сіз айтқанда келісіп алған болса бұл іс қалай болады чүнки коны pulni ko'p deyapti. Balki qanaqadir pul taklif qilgan bo'lishi mumkin. Mana bo'lishi mumkinmi shunaqa siz mana kabboy bilan kabboy bilan qo'ni tushganda ana o'shani 70-80 foiz muxlislar sotilgan bo'y deb ana qilishdi. Tanqid qilishdi-da. Mana shu anaqani kabboy sotilgan deb. Tushundingizmi? Tushundim. O'shanga bu chunki bunaqa bo'ylar chunki men bilaman de kichkina janglarda ham bo'ladi, katta janglarda ham bo'ladi, hammasida bo'ladi bu. Bo'ladi. Men o'zim bilaman. Chunki men o'zim jangchi bo'lganman, o'sha anaqa nima bo'yicha jang qilib bo'lgan vaqtman, men taklif qilingan mana shunaqa pullar. Mana shunaqa beraman, chiqib yutqizib ber yoki nima deydi? Keyin mana shuni bilan bo'y qilaylik, mana shunaqa bitta shou qilaylik. Endi o'ta olsak o'zimiz, o'zimiz reyting bo'yicha давай баштақа ганадан таклиф қиламан санга шу чотқа ана қилайлик деб баштақа бўлганда битта менга бўлган ва бошқа спортчиларга ҳам бўлган ҳаммасини биламан ким ким машинақа Қозоқистонда Қозоқистонда Ўзбекистонда масалан ўша пулли гаплашадиган бўйлар ҳаммаси мен хабарим бор ҳаммасини биламан тоз буни бекитган жойи ў ўша спортчиларнинг ўзи ҳам билади буни билишимми тозда o'zbekcha bo'ladi ham bo'ladi nimaga degan qonun puli ko'p balkim dastinga pul berib bo'ldi o'zini pul bergani u xayriya tashkilotiga o'tkazdim deb kecha ommaga aytdi ikkalasi tasdiqladi hatto siz aytgan gapni deganim shunaqa bo'lishi ham mumkinda ertaga jangni yana ko'ramiz lekin agar dastin bu bilan sal kurash usuli bilan ishlasa agar chestni bo'y bo'ladigan bo'lsa dastin yutib qo'yadi lekin konda shu mani fikrim shu bilmayman sizlarga Donald Cerrone bilan jangda 70% shunaqa deb o'yladim mana o'sha 70% ichidaman chunki endi to'g'ridan to'g'ri Conor borman vaqtni olib qo'ygin demagandiru lekin qanaqadir motivatsiya bergan bo'lishi mumkin qanaqadir motivatsiya bergandir Donald Cerrone o'ziga o'xshamadida o'sha umuman boshqacha vajohat bilan chiqadigan jangchi hech narsa qilolmayapti yelkalari bilan urib tashlayapti hech narsa qilolmayapti shuning uchun to'g'risi man uchun Donald Cerrone o'sha kuni jangchi sifatida tugadi boshqa uni jangini ko'rgim ham kelmay qoldi xuddi shunaqa narsa Conorda Eddie Alvarez bilan bo'lgan o'sha ikkinchi chempionlik amalni qo'lga kiritgan jang boru Eddie Alvarez qanaqa jangchi edi hech narsadan qaytmaydigan lekin Conorga qarshi ikkita variant yoki rostdan ham bular bir qanaqadir yo'lini tashlayapti yoki bo'lmasa Conor shunaqangi talanti borki sal darvoza tegib ketsa ham bo'ldi o'ziga o'zini tiklolmayaptida raqiblari
yıkılıp olup bu fakat Dalyuvan'ı yıkıp koyup yoktu. Bunu şimdi ona iki de var yani. Yok buna da yok buna da. Şimdi Rostan'ın tavarı buluşu mümkün. Ama zor uzun bunlardan guvahı bu metro hanık et olmayayım ha. Değil mi? Şubhan bol. Şubhan bol ki belki Conor'ın uzunmazdı. Belki UFC'ye bunarsa gereydi. Belki UFC bunu şu uzun asosiy pul topuş maşinası gaylantırı olgenden giyin. Faaliyeti giyin. Az yine bu zaman turtuki beriyot gendir. Nakı variantlar ham yok olmaz. Ertangi inin yok dedi. Ertangi jangda men Koreyani hurmat qilaman. Bunaqa qilmasa kerak deb o'ylayman. Seroni uchunsa bo'ladi. U faoliyati tugayapti. Misol uchun deyarli bitta jangidan, ikkita jangdan bittasini yutqazyapti. Yana bitta yutqazsa ham hech narsa o'zgarmaydi. Ko'proq haligi super talant jangchilarga mishob bo'lib beryapti-da o'zi. A Koreyada bor-da, sal motivatsiya, orzulari bor. Sal prinsipialligi bor, qanaqadir yaxshi inson sifatida ham, jangchi sifatida ham hurmati bor va agar shubha uyg'onadigan bo'lsa, obro'si tushib ketishini bilib turibdi. Ham yosh, hozirgi kundan shunga qo'l uradigan. Chunki mana Eddie Alvarez faoliyati nima bo'ldi? Umuman chiqib ketdi UFC'dan. Boshqa o'zini tikila olmadi o'shandan keyin. Koreya bunaqa ish qilmasa kerak deb umid qilaman. Shubhasiz, bunday ish qilmaydi albatta Koreya, chunki unda divizion yetakchisi bo'lish, chempion, UFC chempioni bo'lish imkoniyati turibdi-ku hozir Koreyada. Divizionni yaqqol yetakchi jangchilaridan biri. Endi bu Conor McGregor bilan bo'ladigan jangga to'xtaladigan bo'lsak, McGregor tezroq yutishga harakat qilsa kerak, sababi Habibdan uchragan mag'lubiyatdan keyin u yana o'zini qaytara qaysidir ma'noda muxlislar uchun qaytara oladi o'sha tezkor chiroyli g'alabasi bilan. Men shunday fikrdaman. O'zi McGregor mashhurlik jihatidan Habibdan mag'lubiyatga uchragandan keyin mashhurlik jihati tushib ketdi deb ayta olmayman, lekin divizyondagi mavqeini nazarda tutib aytayapman. Shu nuqtai nazardan u tezroq nokaut bilan g'alaba qozonishga harakat qiladi. Koreya esa o'ylaymanki uni charchatib, vaqtni cho'zib, bir imkoniyatdan foydalansa kerak degan fikrdaman. Parterda imkoniyat yuqoriroq. Parterda imkoniyat yuqori deb aytolmayman. Habib ham qiynaldi-ku, Konorni tekdan qo'lishga, yiqitishga. Dastin Poirier parterda Konordan ustun emas. Endi meni fikrim shu. Dastin Poirier aynan oxirgi raundlargacha oborib, har joydagi ustunligidan foydalanish mumkin. Chunki Poirierni ko'rganmiz, misol Geji bilan jangda ham aynan 3-chi raundda burilish qilgan. Aynan 3-chi raunddan keyin tashabbusini olgan. Ungacha Geji ochko bo'yicha ham oldinga ketayotgandi. Rostanan agar Konorning dastlabki raunddagi shturmidan qutulib qoladigan bo'lsa, qaysidir ma'noda Habib ham shunaqa jang qildi-da. Boshida ozgina o'sha masofada ishladi, takedownlar qildi deb, oxirida keyin konkret bosim orqali shu bo'lib qo'ydi. Xuddi shunaqa narsa Poirierda ham bo'lishi mumkin. Agar Konor bilan birinchi raundning o'zida ochiq jangga kirishib ketadigan bo'lsa, zarba kuchi bo'yicha tamomlash kerak, baribir Konor ustunlik Poirierda. Texnika balki tengda mana agar solishtirib chiqadigan bo'lsak, texnikada unaqa juda katta farq sezmadim. Ikkalasi chapaqay, ikkalasi ham uzun qo'llarga ega, yelkali, bir anaqa gabaritlari ham bir-biriga juda ham mos ikkita jangchi. Kurashda aytib o'tganlaridek, misol uchun to'g'ri Poirierda ozgina bo'lsa ham bazasi bor, kurashchi bazasi, lekin u deyarli ishlatmaydi uni, xuddi Geji singari bazani ishga solmaydi. Kamdan-kam janglarda ustunlik nimada bo'lyapti? Konorda zarba kuchi, bunda kardio. Demak, Konor dastlabki 2 ta raundda favorit, u yog'iga Geji Poirier favorit bo'ldi. Poirier 2014-yilga Konorga qarshi jangini yodga oldi. Shunda aytib o'tdi-ki, intervyusida o'sha jangda UFC'dan tortib media, boshqa tashkilotchilar, tomoshabinlar, auditoriyadagi barchasi uni yutkazishini, Konorni g'alaba qozonishini kutgan va shuni xohlagan va bosim yuqori bo'lgan. Bu safar muxlislarsiz o'tadi. Bu faktor Poirierga qancha ustunlik berishi mumkin? Lekin Konor yaxshi gap aytdi kecha matbuot anjumanida. Mana shu muxlislarsiz u jang qilmadi-yu hali. Mana uchun qiziq.
Ben eşitmoqchiman, zarbam haligi tegishini, haligi har bir harakatimizni televizor orqali ham eshitilishini xohlaymanki, menga qiziq bu. Ya'ni bu bo'yicha ham menda muammo yo'q degan narsani poliyaga singdirib qo'ymoqchi-da. Poliya, bilmadim endi. Unga plusmi bu? Kelasiga bir xil bo'lsa kerak. Ya buni Mansur aka yaxshi bilsa kerak bu borada. Chunki oktagonga chiqdimi menimcha bu muxlislarni ham eshitmasa kerak bular. Endi ular professional sportchilar chiqqandan keyin o'zi bularda o'zi hayot jonni qanaqadir valinalar bo'lmaydi o'zi bularda. Bu chiqdimi shuni yutish kerak bo'ldi. Bu yoqda muxlislar yoki u baqir chaqir ularga kerak emas. Ular bitta odam yetishishi mumkin, o'sha o'zini murabbiy sekundlarda yetishishi mumkin. O'sha vaqt soati bilan uni ham darajasi yetishmay qoladi, chunki baqir chaqir bo'lgandan keyin siz aytgandek hozir muxlislar yo'q. Shuning uchun darsingga yetganda anaqa kuchli lekin. Yutish anaqasi bor, ancha. Imkoniyat. Imkoniyati bor. Keyin bu masala keltirdi. Bu gal janjal bo'lmayapti, shuni aytishdi. O'g'lar oxirgi ikkita jang edi. Donald Cerrone bilan ham shu hurmat, hurmat qilib gaplashdi. Va bu narsa ko'rsatib turibdiki, chiqdi-da o'sha darajasiga. Bo'ldi. Ortiqchasi ortiqcha ana kuni Zlatanni gapirdik-ku. O'z bu yog'i ortiqchalik qilyapti deb. Janjallarni evaziga ham mana shu e'tiborni qozonib o'sha darajaga chiqib oldi. Bu yog'iga endi bo'ldi Konor jang qilar ekansa ham o'sha sotadi o'sha jangni. Mana shuning uchun balki unaqangi harakat qilmayaptimi. Endi raqibga ham qaraydi misol Poriye u oldingi yosh haligi yonib turgan Poriye emas. O'zini bosib olgan o'sha xayriya ishlari o'zgargan-da qanaqadir bu inson sifatida. Konor o'sha, lekin Poriyeni o'sha xayriyalariga yordam beraman deb qo'ydi deb bu yoqda keyin chiqib turib janjal qilsa ham bir to'g'ri bo'lmaydi. Haligi soxtaligi bilinib qoladi. Shuning uchun sababi shu bo'lsa kerak. Magregor 2016 yilgi jangidan keyin 40 sekundlik jangini ko'rdik. Undan keyin hozir yana jang. Hozir aytmoqchi bo'lganim, shu pauzada tanaffusda 40 sekundlik jang ko'rdik xolos. Qanchalik tayyor? Kardiosini o'zi aytib o'tdi, meni muammo bo'lishi mumkin emas deb. Lekin siz ham aytdingiz, tezroq g'alaba qozonish kerak deb. Kardio jihatdan yukazib qo'yish ehtimoli yuqorimi? Rostdan ham. Albatta, qaysidir ma'noda bu ham ta'sir qilishi mumkindir, lekin aynan o'sha Habibdan uchragan mag'lubiyatdan keyin Konor juda ham mas'uliyat bilan yondashadigan bo'ldi nazarimda mashg'ulotlarga. Shu nuqtai nazardan kardiosini ustida ham ishlaganligi aniq, lekin o'sha fikrimda qolaman. Yuqorida ta'kidlagan fikrimda qolaman. Birinchi raundda barchasini hal qilish kerak. Endi birinchi raund tezroq nokautga uchratishga harakat qilyapti o'sha. Chiroyli g'alaba ham kerakda. O'zi ham aytib o'tyapti, hozir 60 soniyada nima deydi, sochib tashlayman degan intervyular berdi. Konorga xos. Konorga xos. Shunday ko'rindi sal. Intervyularida nima desa bo'ladi, qarshi gapiryapti, lekin press konferensiyada kecha ko'rmadik. Davron aka, birinchi raundga tayangan holda jang qiladi. Endi imkon bor, misol uchun yana bir marta ta'kidlab o'taman, tan olamanki, Konorda bor shu nokautchilik xususiyati. Buni mana nokautchilik xususiyatini to'g'ri sal kuchaytirib, sal yana bu bo'yicha ishlash mumkindir, lekin menimcha bu baribir tabiatan beriladigan narsa-da, qanaqadir shu zarba kuchi. Uni trenirovka qilib, to'g'ri urishni, yanada bir effektni kuchliroq bo'lishini anaqa shug'ullantirish mumkindir, lekin tabiatan yaxshi ura olmaydigan, tabiatan zarbasi yo'q odamni Konorga aylantirib qo'yib bo'lmaganidek, Konorni ham o'sha charchab qolish xususiyatini ming mashg'ulot qilgani bilan ham bari shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaymanda, ma'lum bir vaqt. Hattoki Nate Diaz bilan revansh jangida yutgan paytda ham 5-chi raundni to'liq yutqizgan. To'liq yutqizib, sal qolgan yana yotqizib bo'lib qo'yishgan. Shuning uchun o'ylaymanki, charchashi ham bor narsa, zarbasi ham bor narsa. Poriya revansh olishga qanchalik tayyor? 100% tayyor.
Ore. Çünkü UFC'nin rakamlanıyor. Turnirlerde hala main eventte iştirak etmedi. O şey. UFC fightlarda, nightlarda ha iştirak et, mainle. Yutkuzdu. Galiba kazanmadı hala. Yutmadı. Lekin Max Holloway main event basmadı. Max Holloway bilan jang qadash masalan main event bo'ldi. Main event emas menimcha. Tekshirib ko'rdim, hayron qoldim. UFC Night'da tushgan, g'alaba qozongan, lekin hammasi prelimdagi janglar. Umuman Max Holloway bilan prelimdagi jang bo'ldi. Fight Night'da tushgan. Mumkin-ku, lekin hisoblab chiqdim, o'xshamadi. Endi Dustin Poirier birinchi mag'lubiyatida İki xil ta'sir ko'rsatishi mumkin da Poirier'ga. Balki ruhiy jihatdan yana bir mag'lubiyat sari yetaklaydigan darajada ta'sir qilishi mumkin. Tanganing ikkinchi tomonida u revansh olish uchun qattiq harakat qilishi mumkin. Shuning uchun o'ylaymanki, Poirier'da ham imkoniyat bor. Menimcha Poirier o'tirib olib kechasi ertaga raqamli turnirlar o'tkazib, o'tkazib olmaydi deydi demasak, uning uchun menimcha bu rol o'ynamaydi. Nechinchi raqamli turnirda qatnashadi? Rahim bu konan hani üç gol oldu. Rahim maksat diyor da var. Yani şu mesela var ki Conor'da mağlubiyet ki uçuraş Poirier için facia emas da. Bu tamamlamaya onda basım yok mu böyle? Yine bir cihatla McGregor'da hem basım kamera. Çünkü WWE'ye yokuşak spektakil cengler götü oladı. Barabar. Şuna variantı hem turuptu da, ikinci variantı. Geçeyim. Poirier yutsa, bu jang trilogiye yaylanır. Hop, dasturuna songi kısmıda şu main event McGregor ve Dustin Poirier ortasındaki jangni kimning imkoniyati yukarı, foiz jihatdan nechiga necha baholay olasizlar? Manzura go'ylab tursinlar. Ahmet aka. Kimni hisobiga va foiz? 55 ga 45 ko'nish. 50-50. 60 ga 40. Dastinga. Dastinga. Ha. Odatda Manzura ham o'sha matnli so'rovlar o'tkazganda ko'p bor fikrlar to'g'ri chiqadi lekin. Ha, ko'ramiz bilan anaqa deb, ha? İnternette. Dastin o'zi ham sal jiddiylashib qolgan hozir lekin. Siz juda ham tayyorgarlik ishladi unda hozir. O'zgardi oxirgini ham. Bu ko'sa ko'ni ozgina shouga berilib ketdi-da. Mashhadbozlik, shunday narsalar berilib ketib qoldi. Shug'ullanadi, baribir shu aloqa bergandan keyin bir xil ko'tarilmaydi, o'smaydi-da. Hozir siz aytgandek hozir Konur gene bitti hazır cinayet işi açılıyordu da şimdi sen. Şuna şu to bir daha su topuna çek. Cinsi taca uzun bir şey ama. Diske diye zaten şoklana, lakin o işe makam dama gelene buladıysa o işe böyle yani pes yapıyor değil mi ne kas? Dastiye ne kurtarıyor artık onun kendi. Şoklana yani uzunca sinir var organizmaya gel. Dastin Poirier'ning oxirgi mashhur tahminan 3 yil ichida shunaqangi o'sishga erishdi-ki, Habibning faoliyatida uni haligi muvozanatdan zarba bilan chiqarib qo'yganini Dastindan boshqada ko'rmaganman. Bir marta Michael Johnson urgan, lekin Habibning o'zi aytadiki, men o'yin qilganman u yerda. Michael Johnsonga o'yin qilib berganman haligi zarbasi tasodifan. Poirier'da bo'lgan shunaqa momenti bo'lgan, bitta urganda Habib azgina haligi oyoqlari sal qayrilib qolgan, yiqilmagan. И бул қойшига заман қойган. Мен ойлайман, Дастин Хабиб охирги пайтда эң жидди рақиблардан бири бўлди. Геджини кўрдик мана қана қамборга тушгани. Геджини муфалик устидан югуриб ўтиб кетди Хабиб. Дастин билан хафли вазиятлар кўп бўлди жуда ҳам. Ўша жангдан олдин суҳбатлашганимизда айтдимки, менда нимагадир шубҳа борда, Хабибнинг ишига деганингиз. Ҳа, ясилар дон шубҳага ўрин бўлади деб жавоб берганингиз ҳақиқатан Дастин Поирие жуда ciddi karşılık ko'rsatganda Habibga. O'ylaymanki, McGregor bilan ham chiroyli jang bo'ladi, muxlislar bob jang bilan. Xo'p, barcha uchun rahmat. Yana bir o'rinda UFC 257 UzReport kanalida translyatsiya qilinadi. Shu bo'yicha qachon qaysi janglar qisqa informatsiya berib ketsa, menimcha o'zingiz yakka o'zingiz sharhlaysiz.
Şimdi ben hareket koyuyorum ama herkes bana kızıktırıp koyuş geliyor. Hiç kayısı cüret et almayaptım. Çünkü 5-6 saatli efirleri bitti uzun buluşken mecbur mu? Yakın vakit içinde belki şeyini topluluk olur. Çünkü kıyımda en ahır gideceğinde en emotse kereyip ayıttı. Çarçap kola. Adam çarçap kola böyle. Oğazlayam, oturup kola. Ben hareket kılamış. Başı da gelirdi sadece kamera emotse kursatıp. Turnirde değerli barçasını kursatışını reyce kıda yapmaz. Yani hazır sal bize de muamma bulturdu. Mahmud Muradov'u cengini haligi erte prelimle yokuş koş kendi. Erte prelim bize ki belirlediğin transliyatı namasından uğruna olmayın. Yani, eğer sezgen bozuyuz, aldığın cengde de erte prelimi vermeyin yapmaz. Kengi prelim bile asosi kartı berardı. Bu sefer hem şuna kabirdi bize ki, lakin bize bazı hareket kalmış ki, ey bitti cengi koşu, bir işi bulmazdı. Uzbeye çıkardı da, yani öyle de hamilerse, hani ki... Çiğe alan geldi. O da anık kılışa diyor, hani ki, bazı uzunmuzdaki ki, diken mesele otmuyor, dedi hazırca. Eğer bugün gece daha az geliş olsa, Mahmud diyen kursatma açmaz. Şunarlı. Erte, yekşembe, ertelerden başla. Yekşembe, erteler 5'ten başlaştırıyor, iyice diyenimiz. Yani, kimdir aytishi mumkin, endi 5 tan turib ko'ramanmi deganlar bo'lishi mumkin, faqat Konor bilan Pariyeni ko'rmoqchi bo'lganlar. Taxminan shu 8-9 lar oralig'ida boshlashdi. Shu payt asosiy kartning qaysidir jangi bo'layotgan bo'ladi. Kech qolishi mumkin. 9 dan u yog'iga Konorlar chiqib qolishi mumkin Pariyeni. Chunki rahmat ma'lumot uchun, barchaga bugungi qiziq muhokamalarimizda ishtirok etganlar uchun rahmat. Qadrli MMA xolosmatlari, barchamiz yakshanba kungi tongida o'tadigan UFC 257 da ishtirok etadigan Mahmud Murodovga omad tilaymiz va keyingi janglarda shiddatli qarama-qarshiliklarni ko'rishni umid qilib qolamiz. Barcha uchun barchaga xayr, sog' salomat bo'ling. Mahmud omad.